PUBG Mobile'dagi eng kulgili o'zbek ismlar. Birinchi qism. Eng oxirida juda ham qiziq nik bor. Go! O'zbekiller. Qaysi miya bilan? O'zbekaro. Qaysi it qo'ygan mashini? Knyaz 202. Ko'tingda turishgin yo'q, nekin knyaz. Niyat ultra. Bunaqa nikda odam bolasi qo'ymaydi. Va eng oxirgi nikimiz PUBG Mobile'dagi eng kulgili o'zbek ismlar. Birinchi qism. Eng oxirida juda ham qiziq nik bor. Go! O'zbekiller. Qaysi miya bilan? O'zbekaro. Qaysi it qo'ygan mashini? Knyaz 202. Ko'tingda turishgin yo'q, nekin knyaz. Niyat ultra. Bunaqa nikda odam bolasi qo'ymaydi. Va eng oxirgi nikimiz